sorardı gül. Bu alemde sevap çıksın, bu alemde hayat çıksın. Assalomu alaykum, yana bir bor barchaga ushbu videoni tomosha qilib turganlarga. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. Bugungi kuningiz xayrli o'tsin. Barchaga katta rahmat. Kecha ish bilan bo'lib, ozgina ish bilan bo'lib video chiqara olmadik. Barchadan uzr so'raymiz. Kechadan oldin kunga bergan jumbog'imiz haqida qisqacha aytib o'tsam, qadimda kitobdan nusxa ko'chirish uchun qo'ldan foydalanishgan, ularni xattotlar deb atashgan. Ular kitobdan nusxa ko'chirganlaridan so'ng, yozib bo'lganlaridan so'ng oxirgi odob bilan bir jumlani yozib qo'yishlari shart bo'lgan. Savol shunday edi, javob yozganlarga barchaga katta rahmat. Ko'pchilik assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh deb yozib tugatgan bo'lishsa kerak deb yozishibdi. Yana kimlardir fikr va mulohazalaringizni qoldiring deb yozishdi. Yana asal bismillohir rohmanir rohim deb yozib qo'yishgan bo'lsa kerak deb shunaqa javoblar bo'ldi. Barchaga katta rahmat. Javob yozganlarga afsuski, to'g'ri javoblar bo'lmadi. Buni javobi juda oddiy edi. Javob shunday ediki, kitobdan nusxa ko'chirib yozib bo'lganlardan so'ng odob bilan agar ko'chirilganda xatosi bo'lsa, oldindan uzr so'rayman deb yozib qo'yish. Javob shunday edi. Barchaga katta rahmat javob yozganlarga. Bugungi savolimiz shundayki, bilamizki, endi ko'pchiligimiz ko'rganmiz, ilonlar ko'z tashlashadi. Ko'pchiligimiz ko'rganmiz. Qarangki, qurbaqalar ham ko'z tashlashar ekan. Lekin qurbaqalarning ilonlardan farqiki, ularning po'stini hech kim ko'rmagan. Savol shunday, qurbaqalarning po'stlari qayerda yo'qoladi? Nima uchun biz uni ko'rmaymiz? Javob yozinglar, kutib qolamiz. Barchaga katta rahmat. Agar sizda ham shunaqa qiziqarli jumboq topishmoqlar bo'lsa, bu mening WhatsApp nomerim. Yozib qoldirishingiz mumkin. Keyingi sonlarimizda albatta chiqarishga harakat qilamiz. Barchaga katta rahmat, bizni kuzatishda davom eting.